yoshligidagi bir orzu havas deyiladi. Ya'ni sal bo'lsa ham foydam tegsin vatanimga deb. Keyin ichki ishlar idoralari xodimlariga qarab, formasiga qarab inson havasi keladi. Shuning uchun imkon daraja tezroq xodim bo'lishga harakat qiling. Toshkent viloyati yo'l patrul xodimlari ayollari faqat o'zimman. Hozirgi kunda shtat birligi ko'payadi deyishdi. Birinchi namunada o'zim bo'ldim. Yo'llarda mana ayol kishi turgan bilan baribir erkak haydovchilar baribir ham inobatga olib siz gaplaringizni chunki ayollar taraflama baribir ham o'ziga yarasha bir qaysidir nuqta tomonini eshitishadi. 2008 yılda hizmetimden 4. alakalı militsiya batalyonida kanseleri iş yürütücüsü olup hizmet kılgınma. Türlü hıl, sav kısımlarda hizmet alıp vardım. Hazır ki vaxtda yol patrol xodimi, inspektor lavazımda Toshkent viloyati. Birinchi mintaqaviy hududda hizmet alıp varım. Her bir sohani o'ziga yarasha murakkabligi bo'ladi. Qishda, qorda, yosh chillalarda o'zi bo'lmaydi ko'chada turgani. Lekin qiziqchi bo'lsa, butun qiyinchilikni yengib o'tib ketasiz. Xohish talay bo'lsa bo'ldi. Endi kelgan paytimda hammaligisi ayolli yo'l patrul inspektorlari ko'payishibdi degan gaplar bo'lgan. Yoningizda sherigingiz bilan turgan paytingizda shunaqa holda bo'ladiki, mashina to'xtatayotgan payti keyingi haydovchi ketidan kelib qoladi-da tikilib qarab turadi. Shu ayol kishi qanday qilib mashina to'xtatar ekan deb nazar tutatdi. Kunlab ham tikilib o'tirganlar ham bo'lishdan boshladi. Keyin shu bilan savol berishadi. Sizlardan o'zi nechta qizsiz? Kimiz aytamizki, bitta hozircha stajyorlik bo'yicha. Hozir endi sekin-sekin odamlar endi shu narsaga ko'nika bordi. Qish payti chilla kirgan vaqti izg'iran sovuq shuni bir sifoyga chiqqan polkovnik kelib yonimga boydan beri qarab turman qizim sizni ko'rib havas qildi o'shanchu men turman deb aytdilar ana qizim deb qizi keyin chiqib nima deb o'ylaysiz opa men ham ichki ishlar idoralari ayol xodimasi bo'lib mana shu yoningizda shogirdlik olasizmi deganda men ham deyman olaman dedim yo'l patrul xodimi ayollari baribir o'ziga yarasha isbotlab bera oladi. O'z ish faoliyatini ustidan chiqishini demoqchiman. Ya'ni nima demoqchiman? Ayollar ojiza bo'lishi mumkin, lekin ish faoliyatining ustasi farim bo'lishi mumkin.